jarayonida dunyoning o'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga respublikaning konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy amal qilishga fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga o'zbekiston respublikasi prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman lr qabul qilamiz qarorlar qabul qilamiz tinchlik salomatlik oilaviy baxt va farovonlik. dunyo har kuni o'zgaryapti har kuni bu dunyoga munosib bo'lib o'zbekiston respublikasi prezidenti qayta saylagan o'tgani xalqaro va sifatida qatnashdi bittayu manfaat xalqimizning manfaati xorijiy jurnalistlar 18 ta xalqaro tashkilot va din arboblariga ezgu duolar